Bu baqalar ilk uchrashuvga chiqishgan. Romeoni ilm-fanda eng so'nggi Sichuanka qo'lbaqasi deb ishonishar edi. Biroq olimlar Boliviya changalzorida urg'ochi Sichuanka topib olishdi. Bu turdagi qo'lbaqaning kelajagi endi mana shu ikki olonga bog'liq. To'g'rirog'i, ularning urchi olishiga. Hozircha Romeo seks uchun qulay holatda turolmayapti. Ayrim qurbaqalar qovushganda haftalab yoki oylab bir holatda qolishi kerak. Olimlar bu juftlik oylab kuttirmas degan umiddalar.